Assalomu alaykum aziz obunachilar, qadrli opa-singillar. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ko'rib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga tabiiy shubalar, qo'sha kurtkalarni taqdim etmoqchimiz. Baholarni Telegram gruppamiz orqali kirib bilib olishingiz mumkin. Bizning kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Keyingi videolarimizni ham tomosha qilib boring. Yaldagi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Telefon raqamim va Telegram silkamni описаниеda yozib qoldirib boryapman. Qiziqtirgan savollaringiz, sharhlaringiz bo'lsa kommentariyada yozib boringlar. Savollaringizga yoki sharhlaringizga biz ham javob yozib borishga harakat qilamiz. Biz bilan birga qoling. Keyingi videolarimizda ham sizlarni kutib qolamiz. Keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni taqdim etishga harakat qilamiz. Telefon raqamim va Telegram silkamni описаниеda yozib qoldirganman. Shu hamkorlik qilishni istasangiz, o'z biznesingizni, do'kon yoki magaziningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bizga bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.